ushbu g'ilofimiz avtomobilingiz uchun zarur mahsulotlardan biri hisoblanib, g'ilofni avtomobilingizga kiydirish orqali avtomobilingizni va avtomobilingizning ustki bo'yoq qoplamasini turli ob-havo sharoitlaridan, ya'ni quyosh nurlaridan, yomg'ir qorlaridan, turli chang to'zonlaridan to'liq himoya qilasiz. Mahsulot ikki qavatli materialdan tashkil topgan bo'lib, ustki qavati mustahkam, suvga va olovga bardoshli polyester materialdan, ichki qavati esa avtomobilingizning bo'yoq qismiga zarar yetkazmaydigan yumshoq astardan tikilgan. G'ilof og'irligi 2-6 kg'ni tashkil etadi va mahsulotda tungi yorug'lik qaytaruvchi qismlar ham mavjud. Shoshiling, ushbu sifatli va original mahsulotimizga pastdagi tugma yoki havola orqali hoziroq buyurtma bering va mahsulotlarni O'zbekiston bo'yicha yetkazib berish xizmati mavjud.